Noma'lum sabablar bilan sahifamdan o'chib ketgan, sizga yaxshigina daromad keltiradigan retseptni qaytadan joylayman. Bitta layk bosib, duo qilib qo'yasiz. Elangan un ustiga tuzli suv solib, o'rtacha yumshoqlikdagi xamir qoramiz va tindirishga qo'yamiz. Xamir tinguncha mol yog'i va o'simlik yog'ini gazga qo'yib, eritib olamiz. Bu eng nozik nuqtasi hisoblanadi. Yaxshilab dam olib tingan zuvalamizni bir tekisda qilib yoyib olamiz. Somsa xamiringlarni varog'i dona-dona bo'lib chiroyli chiqishini xohlasanglar, haddan tashqari yupqa ham yoyib yubormanglar. Eritib tayyorlab olgan yog'imizni issiqroq holatida xamirga surib, shu ko'rinishda o'rab olamiz. Ana endi o'zimizga kerakli o'lchamda kesib, xamirni bir tarafini xuddi shunaqa qilib yopib chiqamiz. Agar ko'rsatganimdek bir tarafini yaxshilab mahkamlab yopmasak, varoqlari ko'pligidan somsa tugilayotganda varoqlari orasidan nachinkalari to'kilib ketadi. Chiroyli qilib tugilgan somsalarimizni qizib turgan duxovkaga yarim soatga jo'natamiz. Somsalarimiz qizarib, qarsillab pishib chiqquncha novvot solib, Ahmad choydan damlab tayyorlab olamiz. Yeganlarimiz ibodatlarga quvvat, tanamizga shifo bo'lsin.